Mahkam mahkam xona faqsh bo'lma xona xona narraga narradan adashmaysiz narradan qaytaring faqridan palvon qani qaytaring narraga yaqin joydasiz faqsh bo'lma qaytaring narraga yaqin joydasiz qani palvon harakat qilamiz palvon mahkam bo'ling palvon qani palvon polvoni andijon polvoni faqsh polvon labar polvon o'g'li faqsh polvon mana yuqori marramiz polvoni peshit polvoni qani yuqori marramiz polvoni shahriddin polvon o'g'lisan uning bo'lsa polvon vaqtga kel marhamatdan xotiraga abdulkachini mashhur drakon bilan faxriddin polvon yuqori marramizi polvoni mashhur drakon bilan omon bo'lsin otga mehr qo'ygan akalarimiz kechki polvoni faxriddin polvon omon bo'lsin.